Sekingina qarang, qani uydagilar biza ketayotganimizga yig'layaptimi? Boy bo'lish uchun birinchi qadamni boshladik. Nima unaqa deyapsan? Qizimizni erga beryapmiz-ku, endi boy bo'lamizda. Sal xafaroq xursand bo'l. Singlingga go'shtli manti qilgandim, olib borib ber. Sen kelguncha kartoshka qovurib qo'yaman. O uyda go'sht manti deydi, biz kartoshka. Qiz bergani tili qisiq deydi. Hamma shunaqa qiladi. Bor. Qolmabdi-da. Ana bu tishingga, mana bu betingga. Kuyovs betigachi. Kuyovda bet bormi? Bet bo'lsa shuncha narsa so'raydimi? Ne, keldingmi bolam? Singling yaxshi ekanmi? Choydan ol. Kuyov to'y xarajatlariga yomon qiynalib qolgan ekanda. Ne? To'ydan oldin vijdon bilan g'ururni qo'shib sotgan ekan-ku. Haligi ana tugab qoluvdi-da. Endi oshib tushding san ey. Nima man asli olganmisizlar? Ha, asrab olganmiz. O'zimni borib daryoga tashiyman. Asal qizim, novot qizim, shakar qizim, pashol qizim, bor, tasha. Uni bitta jonliqimiz bor edi, o'lib qoldi. Quyonmi? Ha, shuni yo'qligini bildirmaslik uchun ona bola sigir olib bersangiz degdim. Domda yashaysan-ku. Farqi nima, podyezdda boqaveramiz. Bo'ldi, bo'lmasa bizaniki kelib yashayveringlar. Ay, tupoy, bizda sigir yo'q-ku. Farqi nima, bor sigirday sog'yapti-ku bizani. Aka, ana proxushkamizga hech nima yo'q edi, bitta gilamcha olib ber. Ikkita deyman, ikkita. Yek gilamlardan olib keling faqat. Algoritmga joylashgan Samarqandga gilam yangi filialiga xush kelibsiz. Aka, menga sifatli hamyonbop gilam kerak edi. Gilamlarimiz zavod narxida. Marhamat. Ey, nima buncha dahshat bu? Eronni gilamimi? Eron bilan birga bir ishlangan Samarqand yek gilamlari. I, aka. Ana gilam deganiga gilam udarini olib kelyapman. O gilamlaring bor ekan-ku. Endi yek gilamlar boshqachada. Rahmat sizga. Qayoqqa? Shim bilan turistga olib kelay, baribir bizga o'ldirasiz-ku.